Bugungi mavzuimiz avliyolarning karomatlari va karomatlarning mo'jizadan farqi va karomatlar atrofidagi masalalarga to'xtaladi. Fil voqiyasi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sharofatlaridan Makkani Alloh taolo Abrahani boshchiligidagi qo'shindan himoya qilishi ular hammasi irhosatlar hisoblanadi. Bularni karomat deyiladi. Karomatda Peygamberlik davası bo'lmaydi. Karomatlar Qur'on-i Kerim'de kelganmi? Yoki karomatlarni Qur'on-i Kerim'den dalillari bormi? Deyilsa, Alloh taolo aytadiki, ogoh bo'ling, Allohni valilariga xavf xatar yo'q, ular mahzun bo'lmaydilar. Ular iymon keltirgan va taqvo qiladigan kishilardir deb marhamat qilgan. Shundan ko'rinib turibdiki, karomatlar oddiy solih ixlosli mu'min musulmonlarga ham berilishi mumkin. Mu'min musulmonning maqsadi Alloh taologa astoydil ibodat qilish, bo'ysunish buyruqlariga, bo'ysunish qaytariqlaridan qaytish.